Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Bizni kuzatib borayotganlar. Sevir Vostokda 4 ta kotejimiz, bittasi mana bugun tayyor bo'ldi, bitta. 2 sotuvdan har biri 4 ta bo'lsa, mana bitta letni kuchnyasi, tashqarida sanuzel, avtomatik varota, o'zi ochiladi, ishi. 4 ta bo'lsa, bittasi sotildi, korobka holatida. Hozirdan ichini ko'rsatamiz. Har bir qavat 90 kvadratdan, 3 qavatdagi polniy podvol. Agar kimgadir remonti yoqmagan bo'lsa, korobka holatida bor, tayyor, o'zingiz yoqadigan qilib ham remontini bitirib beramiz. Bu kuchnya. Kuchnya. Bu zal. Bu birinchi qavatdagi obshiy sanuzel. Birinchi qavatda tashqarida bitta, uy ichida bitta bo'ladi. Bu birinchi qavat spalni. Shunda birinchi qavatda 2 ta xona, 1 ta kuchnya. Xonani vida mana, letniya kuchnya. Bemalol 2 ta mashina sig'adi yoki 1 ta mashina, 1 ta tapchani qo'ysa bo'ladi. Endi 2-chi qavatni ko'rsatamiz. 2-chi qavat 4 ta xona. Lustralari bilan qo'yilgan, tayyor. Mebelni olib kirib yashalsa bo'ldi. Bu roditeskiy spalni ichida o'zini sanuzeli bor. Spalni. Bu 2-chi qavat obshiy sanuzel. Bu yana bitta. Detskiy spalnya. Bu xonamizni balkoni bor, tashqariga chiqadigan. Bitta oila yashasa juda mos. Tepada 4 ta xona, pastda 2 ta xona. Har bir qavat 90 kvadratda. Tegi polni podvol. Hozir podvolni ko'rsatamiz. Birinchi qavatda mana podvolga tushish, bu yerda bitta garderob katta qilib qo'ysa bo'ladi. 10 qo'lli yetelni. Bitta xolodnaya komnata, bu tuzlama qishki bo'lgan narsalarni qilishga. Keyin bitta katta mana podvol. Bemalol kinoteatr yoki trenajyorni qo'yib foydalansa bo'ladi. Bu oila ham hammasi, tarketlar ham hammasi yarki, yorqin rangda tanlanibdi. Juda chiroyli. Zinalar juda chiroyli lustralar mana. Qaytib birinchi etajga chiqdik. Kuchnyalar mana kichkina emas, katta. Bu uyimizni narxini 145 ming dimonmiz, kelishtirib qilib beramiz. Agar kimgadir remonti yoqmagan bo'lsa, korobka holati ham bor. Korobka holatini sotib olib, o'zingiz qilsangiz ham bo'ladi, yoki bizaga murojaat qilsangiz, o'zimiz ham remontini tayyorlab beramiz. Juda chiroyli chiqibdi, hammamizga nasib qilsin.